Dunyoning turli nuqtalarida tez-tez fojialar yuz beradi. Portlashlar, o'q ovozlari, terror xurujlari qayd etiladi. Biroq bu hodisalar haqida gazeta sahifalari, televizor yoki internetdagi yangiliklar orqali bu xabar bo'lasiz. Bilasiz u, lekin hech narsa bo'lmagandek o'z hayot tarzingizda davom etasiz. O'qiysiz, ishlaysiz, bolalar tarbiyasi, tirikchilik tashvishlari bilan band bo'lasiz. Lekin yashab turgan yurtingizda tinchlikni saqlash uchun qanchalik sa'y-harakatlar amalga oshirilayotgani, buning uchun qanchalab insonlar hayotini garovga qo'yayotganidan bexabarsiz. Bizga turli munosabatda bo'lishadi. Lekin hammaning mehrini bir tek qozonib bo'lmaydi. Shunchaki o'z vazifamizni bajaramiz. Biz kimmiz? Bizni turli davrlarda turlicha atashgan, biroq vazifamiz yagona. Mamlakatimiz uchun tayanch va qalqon bo'lib xizmat qilish. Zamonlar o'zgarsa-da, biz asrlar mobaynida ona vatanimiz himoyasida sobit qadam bo'lib qolamiz. Dushmanlar esa har doim ko'p bo'lgan va bugungi kunda ham yetarlicha. Ularning bittasi ham ko'p. Terrorizm va ekstremizm xavfining kundan-kunga oshib borishi odamlarni xavotirga soladi. Korrupsiya, xufiyona iqtisodiyot, uyushgan jinoyatchilik, giyohvand moddalar savdosi kabi salbiy holatlar davlatning barqaror taraqqiyot ildiziga botiradi. Bunday dushmanlar pinxona harakat qilishadi va jamiyatning asoslarini yemiradi. Ijtimoiy tarmoqlarda da'vatchilar ko'rinishida niqoblangan shaxslar yoshlarning ongini zaharlaydi. Shu sababdan ko'rinmas front jangchilari o'z vazifasidan bir zum ham chekinmaydilar. Biz jinoyatni u hali rejalashtirilayotgan paytdayoq oldini olish uchun bor kuchimizni ishga solamiz. Tashqi xavf-xatarlarni mamlakatimizga kiritmaslik uchun chegaralarni mustahkamlaymiz. Terror o'choqlarini fosh etamiz va yo'q qilamiz. Siz bu haqda hech narsa bilmaysiz, chunki biz oshkora ishlamaymiz. Lekin o'z ishimizni puxta uddalaymiz. Xususan 2018 va 2019 yillarda xorijiy maxsus xizmatlar bilan hamkorlikda 9 ta terrorchilik harakatining oldi olindi. Ulardan 2-tasi O'zbekistonda, 7-tasi ham do'stlik mamlakatlarida sodir etilishi rejalashtirilgan edi. Agarda ushbu xavflarning oldi olinmaganda, qanday oqibatlarga olib kelishini o'zingiz tasavvur qilavering. Shuningdek, 2018-2019 yillarda 625 kg'dan ortiq giyohvand moddalar musodara qilindi. 500 dan ortiq korrupsiya bilan bog'liq holatlarga chek qo'yildi. Davlatimiz sarhadlaridan noqonuniy olib o'tilgan qariyb 97.7 milliard so'mlik tovar moddiy boyliklar musodara qilindi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi prezidentining topshirig'iga ko'ra amalga oshirilgan Mehr 1 va Mehr 2 gumanitar operatsiyalari doirasida Yaqin Sharq davlatlarida og'ir sharoitda qolayotgan 220 nafar ayollar va bolalar mamlakatimizga olib kelindi. Shuningdek, yod g'oyalar ta'sirida Afg'onistonda qiyin holatga tushib qolgan o'nlab vatandoshlarimiz ham o'z yaqinlari bag'riga qaytarildi. Biz har kuni o'z hayotimizni garovga qo'yamiz va bu ishlarni pul yoki mukofot uchun qilmaymiz. Biz uchun oliy mukofot bu farzandlarimizning shoh-shodon kulgusi va chinakam baxt og'ushida ulg'ayishi hamda xalqimizning tinch, totuv, farovon hayot kechirishidir. Biz ham siz bilan bir havodan nafas olamiz. Siz bilan bir mahallada yashaymiz va siz kabi orzu qilamiz. Biz baxtiyor insonlar yashaydigan tinch mamlakatda yashashni istaymiz. Shunday ekan, biz har kuni xavfsizligimizni saqlashda, vatan muhofazasida sobit turamiz.